Assalomu alaykum hurmatli chorahovuz obunachilari, YouTube ishqozlari. Kecha chiqargan nemis sigirimiz sotildi. 26 million 500ga. Bugungi sanamiz 15 iyul haftaning juma kuni. Hammaga juma muborak bo'lsin. O'qigan namozingizni Allohga nazrida qabul bo'lsin. Gunohlarimizni o'zi mag'firat aylasin, o'zidan o'ziga muhtoj qilmasin Allohim mehribon. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Mana bunaqa ulkan bir katta gigant sigir hammaga nasib qilsin. Chu. Chu jonim, chu. Chu. Yurg'izamiz. Ko'ringlar o'rtoqlar, hammasi sog', sog'lom. Orqasida mana buzotillari kelib turibdi. Ostilari ham. Juma 15-iyul 2022 yil. Chechanor. Men nuqta taqib xudo xolasi chiqaramiz. Bo'yi 1.60 chiqadimi, chiqmaydimi balaligi? Chiqadi? Mana 1.60 chiqadi. Balaligi ham, kvadratligi ham. Qancha bu yoqda ko't? Mana ko'ringlar. Bo'y vashitini. Hammaga nasib qilsa, niyat qilganlar bittadan like bosib, xudo xolasa akamizga o'xshab, shunaqa mollar olib yurish bizga nasib qilsa. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Ertaga Eston sementlarni ortilish jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa ular ham sotilish arafasida. Kevorasizlar, Zamzam Milk nomeradan firma. Mana. Zagonimizda o'sha sigirlarni to'lish boshlandi. Oldingi videoda chiqargan sigirlarimiz jami sotilib o'rtoqlar. Mana. Jimillab ketdi, yaqinlashtirsam. Bor, hammasidan bor. Eston, Semental egizchisi ham bor o'rtoqlar. Rossiyski buqala ham bor zot olishga. 93-likmini. Firdavs bu yoqqa qo'y to'lim. 93-likmini 803-880 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. 93-likmini 002-57-57 raqamiga aloqaga chiqib, bemalol so'rashingiz mumkin. Mol juda ham sifatlari ko'p. Hozir yurganini ham bir ko'rsatamiz. Ketdi, aka, mana yukladik. Qo'qonga. Mana davlat raqamini ham ko'ring. Kelguncha savdo deb tursangiz, xudo xolasa esonoma yetib olaman. Orqalarini ham amran qildik, mana oyog'i tegidik. 2 qop aprika, 2 arava go'ng, xullas oyog'i mana. Mana makamlab zakoniy qilib, ha o'lim. Zo'r ortamiz soat 22:27. Kevorasizlar hurmatli obunachilar, xizmat haqimiz bepul. Biz firmaga biriktirilganmiz. Bu javob berishlar ham tekin. Aka, assalomu alaykum. Alo. Bo'ldi, molni ortdik. Bo'ldi. Hozir akam telefonlaridan qilalar. Nechi nomeringiz? 79. Ya, kodi mana aytsiz. 97-lik 214 7009 dan qilalar sizga. Ko'taring. Bo'ldi. Nomini aytaman.